ko'rinishiga qaramasdan Amerikaga ko'chaga chiqdik. Sababi hozir biz Amerika Qo'shma Shtatlari, Kaliforniya shtatida San Francisco degan shahridamiz. Bu yerda tinch okeani o'tgan. Mana shu okeanni ajoyib yo'qotish deyish mumkinmi yoki yangilanish deyish mumkinmi? Bir hozir tashqariga chiqib qolgan mana shuni sizlarga ko'rsatishga qaror qildim. Ko'ramiz va o'zimizga yarasha xulosa chiqaramiz. Aynishga boshlagan va hidi bu yerda yoqimsiz hid chiqarish boshlagan va keyin bu suvdan tashqariga chiqib ketgan. Ayanchli holat deyishim mumkin. Bir tarafdan olib qarasangiz, qanaqadir ma'noda suvni ifloslanishdan bir saqlangan holatda o'ligi suvdan tashqariga chiqib yotibdi. Chunki bir kasallik bo'lsa, qolgan suv jonzotlari ham kasallanishi mumkin. O'ylaymanki, mana karantinda hamma uyda o'tiribdi o'ziga qarab gigiyenaga o'yaqgan holatda video sizlarga ozgina bo'lsa ham karantin paytida ko'rishga arziydigan bir video bo'ldi deb o'ylayman.
bundan buyog'iga shunaqa yangiliklarni, faqat endi o'lim emas, Amerikadagi karantin holatlarini ham, qanaqa holatda kechayotganligini, ko'chada odamlar qanday gigiyenik talablarga rioya qilayotganligi, shunaqa narsalarni sizlarga ko'rsatib borishga harakat qilaman. E'tiboringiz uchun rahmat.